Bugungi videomiz printer driverini o'rnatish. Bu uchun bizga kerak bo'ladi printerda markasiga qarab o'zing. Menda bor printer Epson M3140 driverini kiramiz. Sonra M3140 ga bog'lanish bo'limiga mana ochildi. Pastga tushamiz. Drivers deb yozilgan. Driversni o'rnatamiz, yuklab olamiz. Mana yonda turibdi. Yuklab olamiz. Pastgacha olamiz. Bu menda o'rnatilgan. Men buni o'rnatganman. Buni o'rnatib olgandan keyin o'rnatilgan turibdi. Ketma-ket qilib o'rnatamiz. O'rnatilgandan keyin uni printga kiramiz. Printga kirgandan keyin katalogni bosamiz. Mana shuni Epson M3141 3140 serisi deb chiqadi. Bu o'rnatilgan bo'lsa, demak driverimiz forma o'rnatilgan. Undan keyin pechat bersak bo'ladi, bemalol ishlataveramiz.